Muborak haj safariga borgan o'zbekistonlik hojilar muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlari boshchiliklarida yurtga qaytgach, yangi O'zbekistonning tinchlik va ma'naviyat targ'ibotchilari bo'lamiz degan ezgu tashabbusni ilgari surgan edilar. Ana shu tashabbusga asosan O'zbekiston musulmonlari idorasi hamda din ishlari bo'yicha qo'mita hamkorligida o'tkazilinib kelayotgan namunaviy amaliy tadbirlarning navbatdagisi 2026-yil 15-aprel kuni Ko'ktala tumanida o'tkazildi. Tadbirga O'zbekiston musulmonlari idorasining Qashqadaryo viloyatidagi vakili Rahmatullo Domla Usmonov boshchilik qildi. Tadbirga vakillik mutaxassislari, tuman shaharlar bosh imom xatiblar, shuningdek Ko'ktala tumanidagi masjid imom xatiblari, noiblari, Haj 2025 ziyoratchilari va mahalla fuqarolar yig'ini raislari taklif qilindi. Tadbir davomida ishchi guruh tuzilib, vazifalar taqsimlandi. Ishchi guruh a'zolari 3 ta yo'nalish bo'yicha tumandagi 9 ta jami masjid hamda 80 ta xonadonga biriktirildi. Birinchi yo'nalish bo'yicha imom xatiblar 9 toifaga mansub umumiy hisobda 80 ta oilaga kirib, ma'naviy targ'ibot hamda amaliy yordam tadbirlarini olib bordilar. Jumladan 3 ta xonadonda jazoni ijro etish muassasasida jazo muddatini o'tayotganlarning oila a'zolari, jazo muddatini o'tab qaytganlar, muqaddam sudlanganlar bilan yurtimizda olib borilayotgan islohotlar borasida suhbatlashildi. 3 ta xonadonda yot g'oya ta'siriga moyil bo'lganlar bilan suhbatlashildi. Tushunchalari to'g'rilandi. Er-xotin, aka-uka, ota-bola, qaynona-kelin o'rtasidagi kelishmovchilik va janjallar sababli notinch bo'lib turgan 12 ta oila o'rganilib, ularga nasihat qilindi. Notinchlik sabablarini bartaraf etish, arazlashganlarni yarashtirish choralari ko'rildi. 9 ta xonadonda arazlashganlar, janjallashganlar yarashtirildi. Uy-joy, mol-mulk, meros talashganlar murosaga keltirildi. 20 ta holatda oilaviy ajrimlarni oldini olishga harakat qilindi. 13 ta xonadonda zararli odatlarga ruju qo'yganlar va 12 ta xonadonda ma'naviy ko'makka muhtoj bo'lganlar bilan suhbatlar olib borildi. Muhim tavsiya va maslahatlar berildi. Nogiron va kasalmand, ehtiyojmand fuqarolar, shuningdek, tabarruk yoshdagi qariyalar yashaydigan 15 ta oilalarga kirilib, ulardan ko'ngil so'raldi. Sovg'a-salomlar berildi va dori-darmon uchun moddiy yordam ko'rsatildi. Homiylarni jalb qilgan holda ehtiyojmandlarga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Ular orasida o'ta nochor bo'lganlarning moddiy ta'minotidan xabardor bo'lib turish rejalashtirildi. Ikkita xonadonda boquvchisi yo'q yetimlar holidan xabar olinib, ularga kerakli moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatildi. Ikkinchi yo'nalish bo'yicha imom xatib faoliyati o'rganildi. Jumladan, ustav asosida ish va hujjat yuritish, jamoani boshqarish, masjidni toza va ozoda saqlash, unda qulay sharoitlar yaratish jihatlari ko'rib chiqildi. Uchinchi yo'nalish bo'yicha ishchi guruh a'zolari o'zlariga biriktirilgan masjidlarda peshin namozini ado qilib, yig'ilgan qavmga yurtimizda bo'layotgan islohotlar, yot g'oya ta'sirlaridan saqlanaylik, internetdagi xatarlardan ogoh bo'laylik, tinchlik oliy ne'mat, masjidlarni obod qilish, yoshlar kelajagimiz, husni xulq, oila muqaddas dargoh, qo'ni-qo'shnichilik odoblari, shukronalik fazilati kabi dolzarb mavzularda ma'ruza qilinib, 674 nafardan ortiq tinglovchi qamrab olindi. Tadbir so'ngida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinib, Ko'ktala tumani imom xatiblarning ma'naviy hamda masjid boshqaruvidagi faoliyatida kuzatilgan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan ko'rsatma va tavsiyalar berildi.